Tashlagan pulingiz kartaga tushibdi, aka. Xizmatlar bo'lsa, bemalol aytaverasiz. Rahmat. Xo'jayin, Hı? bitta savolim bor edi-da. Nima ish qilsangiz ham hammasi unib ketaveradi. Buni siri nimada? Kim? Mani aka, oching. Kiring ichkariga. Bunaqa qilmang odamga. O'tiring, ada. Ichmang, ichmang deyapman sizga. Faqat ichib odamni sharmanda qilib hamma yoqda. Nima bo'ldi? Mahallani boshida kelyapman, aka. Aruvda yotibdilar-da. Yana Sardor, Sardor deb baqiryaptilar. O'rtoqlarimni oldicha odam sharmanda bo'lib ketdi-yu. Bularni yo qariyalar uyiga tiqaylik yoki больница olib borib bu narsa qilaylik, yoki qachongacha bunaqa yuramiz? Bosh ko'tara olmayapti odam ko'chada. Bizani dunyoga kelishimizga sababchi bo'lgan insondan uyaladigan bo'lib qoldim, ukam. Kerak emas, aka, menga bunaqa. Maraz! Nima meni uraverasiz? Yo'qol xonangga! O'zingiz qarang unda. Ada, men o'qigan kitobda ota-onaga oq bo'lishlik insonni xorlikka olib keladi deyilgan. Men sizni roziligingiz uchun hamma narsaga tayyorman. Ada, ko'nglingiz nimani tusyapti? Xohlaysizmi? Eng qimmat arovlarni olib kelib beraman sizga. Siz nimani xohlasangiz shuni olib kelib beraman. Faqat iltimos, ada, ko'chaga chiqib ichmang. Ukam, rizq shunaqa keng olinganda, sen ketur, men shu yerda qolaman. Xo'p bo'ladi. Ha, biz shunaqa bolalarni bilamizki, otasi o'lim to'shagini ustida yotganda uni ko'rgani tabiblar kelgan, doktorlar kelgan, aniq diagnostikani qo'yishgan. Uka, otangizni yoki 10 kun yoki 15 kun muddati qoldi, harakatingizni qilib qo'yavering deganda, o'g'il otani oldiga kirsa, otasi o'g'liga qarab, bolam, falon joyda bir tabib bor ekan, birov borib kelmaysizmi desa, otasini o'lishini biladi. Lekin shu holatda ham mendan norozi bo'lib qolmasin, noumid bo'lib ketib qolmasin deb tabibga olib borib qaytib kelayotganda qo'lida jon bergan otalarni ko'rdik. Shu bolalarning orqasidan hozir dunyo quylab yuribdi.